Men ham bir kun kelib qolaman qazo. Olamon boshimda yolg'on yig'laydi. Qiyomatga qadar ruh kezar fazo, chin qadrdonim yurak tig'laydi. Menga ham kiydirar libos deb kafan. Jag'imni bog'lashar, barmog'imni ham. Qabrga qo'ylar so'ng jonsiz tanam bir zumda o'tadi. 40 kunlik motam. Menga ham aytlar hamma qatori. Savoblar yog'ilgan hovuch duolar. Janozamni o'qir qaysidir qori, kimdir tizamushlab xudo xudolar. Men ham qo'shilaman qabr safiga. Do'ppayib ko'rinar tuproq ham yangi, yolg'iz qoldirishar yana kamiga boshlanar lahatda savollar jangi. Men ham tobut uzra yatmoqligim bor. Meni ham talashib ko'tarar kimlar, meni ham chorlaydi bir kuni mozor, menga ham qilinar yil osh halimlar. Har o'lgan kunimda olishar yodga, yoki juma shanba yo'qlashar qabrim, deb qo'yishar to'ymay ketdi hayotga, balki yo'qolmaydi hayotda qadrim. Baribir mening ham ketar kunim bor, men ham uchrashaman Azroil bilan. Bu hayotga kelmas hech birov takror, o'limni ta'riflay olardi kim ham.